Ya mana cuma bilan bazimen degan. Ha, bugun shogirdlar nima tomoq yeymiz? Ha, bugun o'sha shogirdlarimizning tiliga asosan bir bazimen laqma yeydigan bo'lib qoldik. O'shanda tordoshlarimga bir sunay dedim ko'nglimda. Endi mana bazimenlarimiz qadimiy bir musha salatoq endi hozir jizolab ketdi. Bu laqmami nayt sanishliq yeyishliklarmen bu. İşte cho'kilib buni. O'shunda tekshi. Tekshi kelgan vaqtida mana ya tashladik. Mana. Shunda ishimiz mana. Bunun bizde 30 yılın aldığı öğrengen bu yani. Bazimen kaşkatırıp da bunu bazimen sanattık. Bazimen diyor şu. Ya. Yan besok. Bakalım mı? Mana, bazimen hey. Şimdi bazimen. Mana şimdi alayım. Sen bu kaçırgını kadar bilmez? 29 son 30'ın tongapla salamız bunlar mı? Ya, mana bazimen. İyi. Mana bazimen degan shu bo'ladi. Tardik, ha? Mana. Ya, mana juma bilan bazimen degan. Shunda. Ya, men taqshib qoldi ya. Ha? Mana. Bizdek qilib chaqaymiz buni. Mana bazimen laqmalarimiz chiqdi ya mana. Mana bu shunda. Da bazimen laqma degan shu mana. Agar menda bazimen laqma yema deb qolsanglar, to'rdashin mehmon qilib pul sotmayman juma. Chashdik. Ha? Mana mehmon qilaman. Ya. Kuşapta ama bazimen bana. Üzerine yap, üzerine dağlar deptiken.